data controller klassini ochamiz va metod yaratamiz. Demak, data controller klassini ochdik. Public, private, public. Private void load game data. Demak, load game data metodi bizga kerak bo'ladi data JSON file. Shuning uchun bu yerga private string game data file name thing data.json. Demak, bu game data file name, ya'ni bu nima? Game data file name bu hozir ko'rsataman. Qani, qayerga ketib qoldi? Set. Mana bu data fileimiz hisoblanadi. Streaming asset folderning ichidagi data fileimiz mana data.json aynan mana shu narsa hisoblanadi. Demak, namespace yozishimiz kerak. Yana bitta using system .io endi nima qilamiz? Bizga string tipli variable kerak bo'ladi. File path thing path dot combine application streaming asset path. Bu yerga file data file name game data file name semicolon. Ya'ni mana bu application streaming asset path degan kod yozishimiz uchun bizga namespace kerak bo'ladi. system.io degan boya yozgan, usiz bu narsani yoza olmaymiz. Demak, nima qildik? Streaming adresni hozir ko'rsataman. Streaming assets dagi, ya'ni mana shu adres streaming asset adresida, ya'ni shu folderda data.json degan data faylimiz bor. Buni ichida text bor. Qaysi text deganda o'sha savollar, javoblar, barcha quizdagi barcha tekstlar aynan mana shu faylning ichida va bu streaming assets folderining ichida. Demak, kodga qaytamiz. O'sha adresdan faylni olib, file path bilan birlashtiramiz. Ya'ni streaming asset path dan game data file name da JSON turibdi. Mana bu data JSON turibdi. Shu adresdan o'sha JSON ni olib file path bilan birlashtiramiz. Ya'ni mana shu bu yerda adres, o'sha adresni file pathga berib qo'ydik. Endi qachonki biz o'sha data JSON ga adresiga murojaat qilmoqchi bo'lsak, file pathda o'zini yozib ketamiz. Mana bu uzun kodni yozmaymiz. Bu file pathda hozir data JSON ga bo'lgan
yo'l turibdi, ya'ni to'g'ri yo'l. Demak, yozdik buni. Endi if tekshiramiz. File exist file path file path. Agar shu adresda JSON fayl mavjud bo'lsa, deyapmiz, nima bo'lsa? Birinchi o'rinda qilishimiz kerak bo'ladigan ish hamma tekstni o'qitib olib va string tipli data as JSON ga o'sha tekstni store qilib, ya'ni joylashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun bizga string tipli data as JSON thing file read all text file path. Demak, hamma tekstni o'qitib olib va string tipli data as JSON ga o'sha tekstni joylaymiz. Hamma tekstni o'qitib oldik va data as JSON ga file path'dagi data JSON ichidagi tekstni mana shunga string ga joylab qo'ydik. Berdik to'g'riroq. Endi keyingi qilishimiz kerak bo'lgan ish o'sha data as JSON ni olamiz va deserialize qilamiz. Ya'ni string tipdan game object tipiga deserialize qilishimiz kerak bo'ladi. Sababi biz tekstni foydalana olmaymiz game scene'da tekstdan. Biz uni game objectga o'zgartirishimiz kerak yoki qanaqadir biror tipga o'zgartirishimiz kerak. Shuning uchun deserialize qilamiz. Stringdan biror bir script klassiga yoki game objectga. Buning uchun nima qildik? Data controller xo'sh, game data kerak bo'ladi bizga. Game data load data thing JSON utility dot from edi. Nega ishlamayapti? Bu minus bo'lib qolibdi-ku. Shuning uchun ishlamayapti. From JSON bu yerga game data va bu yerga endi nima beramiz? Data JSON. Data as JSON ni beramiz. Data as JSON. Ya'ni deserialize qildik. Game object, ya'ni string tipdan game data tipiga o'zgartirdik. Endi bemalol o'sha data JSON formatidagi tekstdan bemalol foydalana olamiz. Ichidagi har qanday tekstlarni foydalana olamiz endi.
keyingi qilishimiz kerak bo'lgan ish all round data teng load data all round data semicolon. Demak, load datada JSON text bor. Ya'ni load datada hozir JSON text bor. Uni data controller'dagi round dataga game datadagi round datani beramiz. Ya'ni game datada ham round data bor. Ana o'sha round datani game datadagi all round datani data controller'dagi all round dataga beramiz. Va buni private qilib qo'yishimiz kerak. Public'da private qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Private installables. Demak, xo'sh, hammasi yaxshi. Endi else agar mabodo fayl yo'q bo'lib qolishi ham mumkin. Bunaqa holatda nima bo'ladi desa, hech nima bo'lmaydi. Debug log error cannot load game data. Demak, metodimiz bo'ldi. Demak, shu load game datada biz o'sha JSONdan tekstni o'qitib oldik. Chaqirib oldik, to'g'rirog'i. Endi buni startda chaqiramiz. Demak, birinchi dondestro keladi, load game, keyin load player progress, keyin load scene menu screenga o'tib ketadi. Demak, save qildik. Control S. Endi buni playda tekshirib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Demak, shuni bir kodimiz to'g'ri ishlayaptimi yo'qmi shuni bilish uchun ham mana shu qani stream mana shuni assetga ko'chirib qo'yamiz. Ya'ni adresini o'zgartirib qo'ydik. O'zi bu streaming asset degan folder ichida turishi kerak edi, chunki allaqachon kodni shunaqa yozdik, adres berayotganda. Mana bu yerda hozir endi if ichida topolmay qoladi. Bu topolmay qolganda bizga mana bu cannot load game data degan xabarni chiqarish kerak. Chunki biz adresni o'zgartirib qo'ydik. Playni bosamiz. Mana cannot load game data. Startni bosganimizda hech qanaqa tekst chiqmaydi, chunki buning ichida tekst bor, o'shani hozir chaqirib o'qita olmayapti, sababi adresni o'zgartirib qo'yganimiz uchun. Endi buni o'zini adresiga qo'yamiz va endi playni bosamiz. Quiz game start. Endi bemalol JSON fayldagi tekstlarni bemalol o'qita olmoqdamiz. Lens keyingi qilishimiz kerak bo'lgan ish bu editor script yozish bo'ladi. Keyingi darsda editor scriptni ko'rib chiqamiz.